Barchaga assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, ko'rishingiz mumkin. Qish sovuqlarida, anomal sovuqlarda sizlarni issiqqina qilib turadigan ko'rpalarni olib kelib qo'ydik. Qaranglar, обзор ni boshladik. Xo'p, shuba ko'rpamiz 150 ming so'm, скидка da. 2 kishilik bo'ladi, razmerlari 2 ga 230. Xuddi shunaqa chiroyli bo'ladi. Xitoy kantli. Hammasini ochib обзор ni qilib ko'rsatamiz do'stlar, qadrdonlar, qaranglar. 150 ming so'm. Xo'p, bulut ko'rpalarimiz 185 ming so'm. Bu ham 2 kishilik, 2 ga 230 bo'ladi razmerlari. Agar Telegram kanalimizga o'tsanglar, rasmlari bor. Agar Directga murojaat qilsanglar, rasm videolarni tashlab berishga harakat qilamiz. Do'stlar, bu 185 ming so'mlik ko'rpamiz mana shunaqa ворс li bo'ladi. Buni 3 xil rangi bor. Серый, sariq, и anaqa jigarrang rangidan bor do'stlar. Bu 150 ming so'mligimiz расцветка si. Xo'p, bu ham 150 ming so'm. Tuya ko'rpalarimizda 4 xil rangi bor. Серый bo'ladi, qizil bo'ladi, jigarrang va sariq ranglisi bo'ladi do'stlar, qadrdonlar. Nimaga tuya? Tuya rasm bo'lganligi uchun tuya ko'rpa hisoblanadi do'stlar, mana qaranglar. Agar оптом ga kerak bo'ladigan bo'lsa, juda katta количество da chiqarib beramiz do'stlar. Bu ham 175 ming. Kelinglar, assalomu alaykum. 150 50 ming so'm mayli. Скидка. Bo'lsa bo'lsa, xalqqa bo'lsin. Mana takror. 100 ming so'm. Do'stlar, qadrdonlar, bu ham 2 kishilik. Yana qaysi ko'rpamiz do'stlar? Velvet ko'rpamiz. Вообще zo'r качество si. Ko'rinishi oddiygina bo'lgan bilan Bu bizni 1 million, 1,5 millionlik одеял larni issig'ini beradi bu. Do'stlar, qadrdonlar. Bitta. Qarang. Ha, Mana вообще zo'r chiqqan bular. Buni keyin anaqa серый rangidan ham bor. Мокрый asfalt deb qo'yishadi. Narxlari 185 ming so'm. Hammasini razmeri bir xil, 2 ga 230 bo'ladi. Ichi ham bir xil sifatda. Ko'rinishi usti sal boshqacharoq bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, доставка yetkazib berish xizmatlari bor. Rahmat kattakon.